O'zbekiston xalq demokratik partiyasining Toshkent viloyati faollari, boshlang'ich partiya tashkilotlari, volontyorlik guruhlari ham faol targ'ibot tadbirlarini olib bormoqda. Toshkent viloyati Parkent tumanida saylovchilar bilan bo'lib o'tgan muloqotda partiyaning yangi saylovoldi dasturi va nomzodlari tanishtirildi. Ta'kidlanganidek, mamlakatni har tomonlama taraqqiy ettirish, xalq farovonligiga erishish, davlat boshqaruvi samaradorligini oshirishda saylovlar fundamental ahamiyat kasb etadi. O'zbekiston xalq demokratik partiyasi uzoq yillik tajribaga ega bo'lib, yurtimizda o'tkazilgan barcha saylovlarda muvaffaqiyatli ishtirok etib kelgan. Kuchli jamiyatni rivojlantirish, huquqlar va imkoniyatlar tengligini ta'minlashdik, umuminsoniy g'oyalarga tayangan partiya g'oyalari har doim dolzarb bo'lib kelmoqda. Saylovoldi dasturda e'tibor tortilgani bir jihati shunday iboratki, ya'ni avvalgi saylovlarimizda biz yoshlar yo'nalishiga, ta'lim yo'nalishiga nisbatan kamroq e'tibor qaratgan bo'lsak, mana bu saylovoldi dasturimizga aynan yoshlar yo'nalishiga juda katta e'tibor qaratilgan va o'ylaymizki, mana bu saylovoldi tashkilotlarimiz kelajakda amalga oshirgan bo'lsa, ko'p sonli partiyamizning a'zolari shu qator yoshlarga ham manfaatli bo'ladi. Ya'ni bugungi kunda partiyamiz sport yo'nalishiga ham alohida saylovoldi dasturiga kiritilgan, ya'ni workout maydonchalarini bugungi kunda shu mahallamizni barcha hududlarga joylashtirish va undan to'g'ri foydalanish bo'yicha yo'riqnomalar ishlab chiqish haqida ham batafsil to'xtalib o'tilgan. Samimiy muloqot tarzida o'tgan uchrashuvda partiyaning saylovoldi dasturidagi eng muhim yo'nalish, xalq manfaatlari nuqtai nazaridan ishlab chiqilgan g'oya va takliflar yig'ilganlarga tushuntirib berildi. Dasturda davlat va jamiyatni rivojlantirish, huquqlar va imkoniyatlar tengligini ta'minlash, kuchli ijtimoiy siyosat yuritishga qaratilgan 15 qadamni o'zida mujassam etgan 100ga yaqin taklif va tashabbuslar ilgari surilmoqda. Tabiiyki, partiya bosh maqsadidan kelib chiqqan holda doimgidek ijtimoiy yo'nalishga, ijtimoiy sohadagi muammolar yechimiga asosiy urg'uni bergan. Uchrashuvda saylovchilar ham faol ishtirok etib, o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qilishdi.